Siz bilan Vodiy Zarafshon. Obuna bo'ling. Assalomu alaykum, aziz muxlis. Botir Qodirov to'yxonada, restoranda qo'shiq aytib yotgan vaqtida Shohijahon Jo'rayev kirib keldi. Kanalimiz yoqsa agar, albatta bir dona like va подписка ni bosib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Marhamat, bugungi videoroliklarimiz albatta sizlar uchun. Перевал da qolib ketdik mana, qor sabab mashinalar to'xtab qolgan. Bu kechda перевал ham yopilib qolsa kerak. Endi zerikib 2 soatdan beri biz turibmiz mashinada, gram siljiganimiz yo'q. Bitta qo'shiq aytib beraman, yangi qo'shiq. Hamma kutayotgan qo'shiq. Uyg'otsangiz sher bolasin, qafas ichra nara qilar. Kelolmaysiz o'zingizga, qalbingizni pora qilar. Ora qaranglar, aziz do'stlar. Keldim, o 5-6 mashina berdi. Ovozingizga ovoz qo'shilsin. Alloh umringizni bersin. Assalomu alaykum. To'xtang, rasmga tushamiz. Перевал da qolib ketdik mana, qor sabab mashinalar to'xtab qolgan. Bu kechda перевал ham yopilib qolsa kerak. Endi zerikib 2 soatdan beri biz turibmiz mashinada, gram siljiganimiz yo'q. Bitta qo'shiq aytib beraman, yangi qo'shiq. Hamma kutayotgan qo'shiq. Uyg'otsangiz sher bolasin, qafas ichra nara qilar. Kelolmaysiz o'zingizga, qalbingizni pora qilar. Ora qaranglar, aziz do'stlar. Keldim, o 5-6 mashina berdi. Ovozingizga ovoz qo'shilsin. Alloh umringizni bersin. Assalomu alaykum. To'xtang, rasmga tushamiz.